Deb Bobur boy keldimi? Nimaga kelibdi ekan, a? Manimcha, shu ko'chani asfalt bo'lsa kerakda, bir yangilik qiladi bu. E, soati brilliantdanmi? Kim soatimni gapirdi? Uzr, man gapiraver. Ha, soatim brilliant. Mashinam BMW, telefonim 16. Rais bo'shatdamikan? Kimni o'chirdi? O'chirtman dedim, endi siz kirib chiqavering, zarur bo'lsa bir yangilik kutib qolamiz, a? Ha, mahallam uchun juda ham katta yangiliklarim bor. Ko'ylagim Lion, Italiyadan olib keltirilgan. Hozir chiqaman. E, amaki, o'chirdingiz, ayollarga bersangiz bo'lardi-ku. Ha, bu Bobur boy, bu mahallaga nafi tegadi. Bu ayollaringni erdan boshqa kimga foydasi bor? Keling, boy aka. Rais buva. Shu kam ta'minlanganlar ro'yxatiga qo'shib qo'yolmaysizmi, akajon? E, uyalmaysizmi? Shuncha moshinangiz bor, uyingiz bor. Ular birontasi mani nomimda emas. Men ataylab boshqalarning nomiga qilib qo'yganman. Man nima qilishim kerak? Shu kam ta'minlangan ro'yxatiga qo'shib qo'ysangiz, shu gaz свет i to'lashga sal льгота bo'lar ekan-ku. E, ko'chada shuncha kam ta'minlangan oila turibdi. Ha, ular o'lmaydi. Manga qilib beravering. Uyat. Keyin iloji bo'lsa, shu bitta subsidiya qilib bersangiz, uy olmoqchi edim. E, subsidiya uy yo'qlarga qilib beriladi. Ha, uy yo'qlar nima? Harakat qilsin, mehnat qilsin, intilsin, olsin-da. E. Mani xitoylik tadbirkorlar kelyapti-ku, sezoni keldi. Shularni kvartiraga qo'yib pul ishlardim 500-500 dollardan. Tavba qildim, tavba. Keyin, rais buva, agar iloji bo'lsa, shu bola pulini ham to'g'rilab bersangiz, bolamga pul olmoqchi edim. E, bo'ldi, o'tib tushdi bu. Nima, hamma bolasiga pul oladi, man ololmaymanmi? Manga ham yozing. 500 ming harchi BMWchamga benzin solaman. Menga qarang, otingiz nima edi? Bobur Piradas. E, rostdan ham shunaqa ekansiz, e.